Tezkor xabar kecha Hojmat Erkinov tezlikda rekord o'rnatdi. Arab shaxlovchisi hayratda. Legionerlarimiz bugun O'zbekiston terma jamoasining 5 nafar a'zosi o'ynaydi. Bugun bo'lib o'tadigan O'zbekiston El Clasicosining previewsi. Hayrat safarda Turan bilan durang o'ynadi, yo'ldoshi to'liq 90 daqiqa harakat qildi. Rustam Ashurmatov Rubinda kuchli jamoa bor. Endi shu va boshqa transfer yangiliklari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi. Kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Mosbetda. Omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Qayrat safarda Turan bilan durang o'ynadi, yo'ldoshi to'liq 90 daqiqa harakat qildi. Qozog'iston chempionati 2-chi turidan o'rin olgan Turan Qayrat bahsi bo'lib o'tdi. Uchrashuv 0-0 hisobdagi durang bilan yakunlandi. Legionerimiz Ibrohim Xalil Yo'ldoshev uchrashuvni asosiy tarkibda boshladi va 18-chi daqiqada sariq kartochka ham oldi. Shu tariqa almataliklar ochkolari sonini 4 taga yetkazdi va hozircha turnir jadvalida 4-chi o'rinda bormoqda. Superliga 2023 murabbiylar orasida toza o'yin vaqti masalasida eng yaxshi ko'rsatkich Bunyodkor sobiq ustozida 2023 yilgi mavsumda Superligada toza o'yin vaqti masalasida Aleksandr Kristinin boshqaruvidagi Bunyodkor 59.2% bilan yetakchi bo'ldi. Shuningdek, Ro'ziqul Berdiyev shogirdlari ham o'yin vaqtini sun'iy ravishda o'ldirishga kam moyil bo'lgani bilan ajralib turdi. Kuchli uchlikda Surxon yakunlab berdi. Demak, birinchi o'rinda Bunyodkor, ikkinchi o'rinda Nasaf, uchinchi o'rinda Surxon. Rustam Ashurmatov Rubinda kuchli jamoa bor. Rubin himoyachisi Rustam Ashurmatovning fikricha, Qozon jamoasi Rossiya Premier Ligasining kuchli beshligiga kirish uchun kurasha oladi. Mavsumning qolgan qismida Rubin oldida qanday vazifa turibdi? Top 5lik uchun kurashish maqsadingiz bormi? Yo'q, esingizda bo'lsa, birinchi davrada biz juda qiyin va yomon boshlagandik. Keyin o'zimizga kela boshladik. Birinchi navbatda biz ushbu darajani saqlab qolmoqchimiz. Keyin agar imkonimiz bo'lsa, yanada tepaga intilamiz. Hozirgi tartib top 5 uchun kurasha oladimi? Kuchimiz yetadi, bizda kuchli jamoa bor. Jamoaga yangi kuchli futbolchilar kelib qo'shildi. O'ylaymanki, biz buni uddalay olamiz, dedi Ashurmatov Match TV'ga bergan intervyusida. Superliga 2-chi turi markaziy to'qnashuvda jamoamiz Nasafga qarshi Toshkentda o'ynaydi. Har ikki jamoa o'rtasidagi to'qnashuvlar oxirgi yillarda keskin o'tmoqda. Bu safar ular mavsum boshidayoq to'qnash kelishmoqda. Bellashuvlar tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, chempionatlarda jamoalar jami 54 marta o'zaro bahs olib borishgan. Ularning 30tasida paxtakor safar quchgan bo'lsa, 13 bellashuvda durang natija qayd etilgan. Qarshiliklar esa 11 o'yinda g'alaba qozonishgan, raqib darvozasini 79 bor ishg'ol qilgan. Jamoamiz darvozasidan 48 gol o'tkazib yuborgan. Toshkentdagi bellashuvlarda jamoamiz 20 g'alaba va 4 durang va 2 mag'lubiyat qayd etgan. Toshkentdagi bahslarda Sherlar 48 gol urib, 15 ta to'p o'tkazishgan. Paxtakor va Nasaf jamoalari o'rtasidagi bellashuv 8 mart kuni, ya'ni bugun, Paxtakor stadionida soat 17:15 da boshlanadi. Manba Paxtakor matbuot xizmati. Legionerlarimiz bugun O'zbekiston terma jamoasining 5 nafar a'zosi o'ynaydi. Bugun xorijda o'ynayotgan legionerlarimiz o'z jamoasi bilan chempionat uchrashuvlarini o'tkazadi. Bugun Rossiya Premier Ligasining 20-chi turida Abbosbek Fayzullayev harakat qilayotgan CSKA safarda Krilya Sovetov bilan bahs olib boradi. Bellashuv 16:30 da start oladi. Birlashgan Arab Amirliklari chempionati 15-chi turida Az G'aniyev jamoasi Shabab Al Ahli hatto mehmoni bo'ladi. Osiyo Kubogidan so'ng 3 nafar legionerimiz Eron chempionatiga ko'chib o'tganidan xabaringiz bor. Eron Pro Ligasi 19-chi turidan o'rin olgan Oston Urunov jamoasi Persepolis o'z maydonida Fulatni qabul qiladi. O'yin 19:00 da start oladi. Bundan tashqari Jaloliddin Masharipov o'ynayotgan Istiqlol safarda Istiqlol Xuziston bilan bellashadi. Ushbu bahs 21:15 da start oladi. Turkiya Superligasining 29-chi tur uchrashuvlariga bugun start beriladi. Husniddin Aliqulov jamoasi Rizespor Galatasaray mehmoni bo'ladi. Uchrashuv 22:00 da. Birlashgan Arab Amirliklari Liga Kubogi
Bu iki finali javob uchrashuvidan o'rin olgan Al-Vahda Al-Vasl uchrashuv yakunlandi. Dastlabki o'yinda 1-2 hisobda mag'lubiyatga uchragan Al-Vahda o'z maydonida raqibga hech qanday imkoniyat qoldirmasdan javobsiz 4 ta to'p kiritdi va finalga yo'l oldi. Mezbonlar tarkibida o'zbekistonlik vinger Hojmat Erkinov uchrashuvning asosiy tarkibida boshladi va 77 daqiqada zaxiraga olindi. Al-Vahda Al-Vasl 4-0. Hojmat Erkinovning tezligiga arab sharhlovchisining reaksiyasi. Marhamat. في 35 دقيقة إيركينوب وانطلاقه الأوزبكي إيركينوب المحاولة إيركينوب الكرة العرضية إيركينوب ينتظر يراوغ هذا القدم. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.